Degan operator. Assalomu alaykum, hurmatli Arslon Fortuna kompaniyasi mijozlari, hurmatli suv ishlab chiqaruvchilar. Sizlar uchun juda ham bir yaxshi xushxabar. Omborimizga juda katta miqdorda sifatli kationit yetib keldi. O'zbekiston bozorida, operator, yaqinroq kirib, yaqinroqdan olsangiz, O'zbekiston bozorida kationitni 0017 modeli ko'p tarqalgan. Bizani kationitimiz 0018 modelda FG, ya'ni food grade, oziq-ovqat sanoati uchun mo'ljallangan. Ishlab chiqarish sanasini ham ko'rib turibsizlar. Demak, 20 aprelda, bor yo'g'i bir oy oldin ishlab chiqarilgan, juda ham свежий, sifati juda ham yuqori bo'lgan kationit. Yana bir e'tibor berish kerak bo'lgan jihati, bu kationitni biz o'zi qopini 90 dollardan berayotgan edik. Katta partiyada yetib kelganligi uchun donabay 75, оптом ga 70 dollardan beryapmiz. 70 dollarda O'zbekiston bozorida texnический kationit sotiladi, ya'ni котельный lar uchun mo'ljallangan. Biza оптом ga 70 dollarda ионообменный ёмкость i juda yuqori bo'lgan 0017 emas, 0018 food grade, oziq ovqat sanoati uchun mo'ljallangan kationitimizni texnический kationit narxida beramiz. Miqdori cheklangan, shoshilinglar, sizlarni Atlant Fortunada kutib qolamiz.